Bismillah, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, navbatdagi заказ larimiz установка jarayonidamiz. Xudo xohlasa, bu yerda Alibes brendidan romlarimiz bor. Panorama romlar. Aynalarimiz 0.4 каленый paket. Xudo xohlasa, mana чётко qilib установка qilib berdik. 6 ta bor. Tashqaridagi romlarimizdan buni ko'rishinglar mumkin, xudo xohlasa. Ikki tomonida eshik, ikki tomonda eshigimiz bor. Eshigimiz ham bo'yi baland. Mana tepasini bitta bo'lib yasab berganmiz. Xudo xohlasa, ochilib yopilishlari har doimgidek o'ta chiroyli, tiniq. Ko'rishinglar mumkin, mana bemalol. Замок larimiz ham chiroyli xizmat qiladigan original замок lardan. Полный paket 0.4 каленый. Xo'p, bu yerda mana Muhammad ham ish qilyapti bu yerda. Hozir mana tashqarisi полный. Shunaqa oynalarimiz. Keyin ichkarilariga MDFdan eshik yasab berganmiz. Bu yerda hozir 5 ta eshigimiz bor. MDFlarimiz ham to'q jinsiy rangda bo'lgan, замок larimiz ham tiniq. Полный rezinkalari bor, oynalar germetiklangan. Hammasi mana bu zalni chiroyli oxirigacha yetkazib berganmiz. Xo'p, ichkarisiga, tashqariga mana подоконник lari bilan romlar qo'yib berganmiz bu yerga ham. Bu ham hammasi Alibes brendidan, xudo xohlasa. Bu ham paket полный. Полный, hammasi tiniq. Har bitta xonasiga bittadan rom o'rnatib berganmiz. Bu yerda hozir uchta xona bor. Hammasi mana o'ta chiroyli, tiniq, chiroyli. Ochilib yopilishlari o'ta tiniq. Eshiklarimiz chiroyli mana. O'ta tiniq yopiladi. O'ynamaydi, dikiramaydi. Ammo o'ta chiroyli turibdi mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib, заказ qilishingiz mumkin. Sog' bo'lasizlar. O'zlariga katta bo'linglar.